Oboddagi obyektimizni video qilib boramiz degandim. Hozir kanalizatsiya suv sohalarni tugatdik. Endi тёплый polga keldik. Тёплый pol лестница dan boshlab qilinadigan bo'ldi. Bu kirorish, вход qilinmaydi. Лестница lar ступенька lari qilinib boradi. Kollektorlarni qo'yib yubordik. Eng ekonomичный kollektor bo'ldi. Bitta трехходовой, bitta nasos, bitta kranik, bitta termometr. Тёплый pollarni boshlab oldik. Bitta liniyani mayadan 15, uy tomondan 15 qildik. Issiq devor chekkasi bo'lsin deb. Endi mo tomondan hammasini eshik tomondan, kirorish tomondan hammasini 10 qilamiz. Qolgan hammasini o'rtasi 15. Как демпферный lenta qilib nimalarni qatirib oldik. Paralonlarni 10 santimetr devorga chiqarib, chunki bizdan keyingi stяжкani ham ana qilishmasin deb, stяжкani ham o'zimiz qo'yganimizga o'zimizga sharoit qilib oldik. Bundan oldin batareykalarni qo'yganmiz. Batareykalarni yana boshqa video qilib qo'yaman.